Men kiyim o'sha oq kiyim olaman. Kiyim, oq kiyim, sumka oq qilam, qora oq sumka topmadim, oq qilam, uzun kuni oq qilam, olam этот shim, oq shim olam, telefon oq qilam, to'pi oq, botinka oq, велосипед oq qilam, перчатка oq, shop oq, носок uzun oq, tavsiya oq qilam, o'sha olam so'zsiz kiyim olam, kiyim, o'sha oq kiyim olam. Hozir olmayman. Uylansam aqcha to'plab olam, o'sha oq kiyim molda bo'lam, damala bo'lam o'shaga. Hozir qiz izlasam, yaxshi qizlar chiqib turadi, ko'p adashadi o'sha maga. Yaxshi qiz chiqsa, men uylansam, men bo'lam men. Hozir men so'z bo'lam hozir. Keyin hozir men bo'ydoqman. Hozir men bo'ydoqman. Keyin men uylanmasam, so'z bermaganman, hech kimga so'z bermagan. Uylanmayman. Molda bo'lmayman, so'z bermagan. Uylansam so'z berganman elga. Hozir. U men ot qolaman. Hozir. Keyin kunda menda yo'q bo'lib qoldi uylansam. Kunda senda bo'lib qoldi. Keyin shunisi men uylansam o'sha kiyim olib beradi menga. Men olaman. Men ikkita olaman. Bittasi oq свет, bittasi bitta свет olaman. Kiyim olaman, ikkita kiyim olaman. Hozir. O'sha bilmadim qancha so'm kiyimda 2000 so'mda yaxshisi. 8 so'mda kiyim bor. Men yaxshisi olaman. 2000 so'mda kiyim bor. Aqchasi bilaman. O'sha 7000 bitadi. 7000 bo'lsa, u 5000 bitadi. Aqcha 5000 ketadi, bo'lsa 7000 ketadi. Kiyim. Olaman, so'z olaman. Men uylansam degan. Namoz o'qigan qizga uylanaman. Men deyman, molda bo'lam. Oppoq molda bo'lam tamala. Hozir. Men bozorda eshikam bo'lam, judayam. Kuniga o'ylanib juraman. Hozir. Men bo'lam aytdim. Hozir. Men namoz o'qim. Hozir. 5 mol o'qim bo'lsa 2 mol o'qim. Hozir. So'z bergan eliga men kiyim olam. Hozir. O'sha 7000 so'm bitadi. 7000 ketadi qo'yimcha. Hozir. Olam. Yaxshi kiyim olaman. O'sha oq kiyimga.